Kuni dilli olan. Yok he. Fransızla Wolfsburg kuni dilli. Sentral. Germaniye Bundesliga. Ama bir Hamburg Hamburg. Formunun üstünden hemen de. Yani sot var mı? Balekçilik. Frank. Otez. Bakıram da şu var istedi. Ne var tezgi çıkıyor? Evet, maladeyiz. Hayatta keçim romantikten oldu. Sveytel aynı oydu. Aynı oydu. Aynı oydu. Aynı oydu. Aynı oydu. Aynı oydu. Das unsere Herr Ibrahim. Nachbarn. Nachbarn, ja. Ja, ja. Odamlar kelishini oling. Asan o'qing. Qani? Kelishini. Odamlar o'qib kelyapti mana tomonda. Stadionga futbolga. Juda katta o'yin bo'ladi bugun. Bundesliga. Germaniya chempionati. Germaniya chempionati. Buncha joyda bo'lavermaydi bunaqa chempionat. Yevropada o'zi eng kuchli davlatlar bor bilsangiz, Germaniya, Angliya, Ispaniya, Italiya, Fransiya. Shu 5 davlatning bittasini Bundesliga. Ana, kelyapti, o'g'onadagi odamlarning kelishini qara. Ha, hozir kirgandan keyin dahshat bo'ladi, hali bular hech narsa. Bir 5 minutga to'g'rilang, 5 minutga. Mana ularni oling, ularni oling, qarang, ana, kiyimlarini, kiyimlarini. Land ist Deutschland. Bundesland alle Teile. Ja, genau. Hessen, Niedersachsen. Yo'q, yozib qo'ysin. Germaniya chempionati. Olavering bollarni. Die kennen Erbrodo, ne? Udo. Ja. Herr Brodo und Udo. Ich sage Herr Brodo, aber Udo, ja. Herr Brodo, lange Haare, ja. Noch nie gesehen. Ich telefoniere. Sehr viel. Soatga qaraydigan bo'lsa, demak Germaniya vaqti bilan 7 bo'ldi, yana 1 soatdan keyin futbol boshlanadi. Lekin mana odamlar yog'ilib kelishyapti. Hali ancha vaqt bo'lsa ham. Take it.
Geh durch den Wald! Ist doch schneller durch den Wald! Ja, aber er will ja eine haben, wenn er in den Start angeht. Ja. Will er im Start noch eine haben? Ja. Hat das Geld? Das Geld ist schon weg. Ist das Geld, was er gekauft hat? Ja, aber. Laufen, laufen. Ich kann nichts, ich werd nichts. Gib mir eine Uniform, ich kann nichts, ich werd nichts. Gib mir eine Uniform. Meine, Brinz Kuschler ist nicht wahr. Hozir bunaqangi qo'shiqlarda rosa yoyilib ketadi. Ya, bu yoq beramiz. Mana bu yoq tomonda Alimardon, narigi tomonda Jalolibdi. Nima edi, nima edi qo'shiq nomi? O, kraskachini olib qo'y. Kraskachini olaman. Qo'shiq nomi nima edi? Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Haqiqiy futbol fanatlari mana o'tdan turib qo'shib ketishni boshlashdi. Yürüverle, yürüverle aldın yakala. Ole, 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 ole. Ole, ole. Kıyaş, kıyaş. Kıyaş, bilet satı aldınız mı? Kançaka 22 50 Tiketi yaxshi deb oling. 22 euro ekan. O, qaysi 22 euro ga pul ekan. Ana odam nima? 14 14 21 ga tiket to'g'ri. Ben de katkı
Kanda o spor gündemi. Video. Yeah.